Assalamu alaikum. Qorunmaz dünya kanalımızga hoş gelibsiz. Bugünkü efirimiz tinglovchilarimizdan kelgan navbatdagi savol asosida bo'ladi. Va savol quyidagicha. Nima uchun odamlarning aksariyati baxtsiz va nimaga ko'pincha odamlar o'z qismatlaridan mamnun emaslar, norozilar? Mazkur savolga javobni bilish uchun hamda yoqmaydigan hayotni o'zgartirish uchun inson avvalambor olam yaratuvchisi tomonidan yaratilgan hayot qonunlarini bilishi, dunyo tartibini, insonning tuzilishini, inson taqdiri nimaga bog'liqligini, insonning rivoji, evolyutsiyasi nimaga bog'liqligini bilish kerak. Albatta, agarda bu bilimlar maktabda ham o'qitilsa, juda yaxshi bo'lardi, chunki insonlar bolaligidan ongli ravishda qanday qilib baxtli bo'lishni o'rganardilar. Va dastavval bu savolga javob berishda biz tayanch olam qonuni bo'lgan sabab va oqibat qonuniga murojaat qilamiz. Bu mavzu bilan batafsil kanalimizda berilgan sabab va oqibat qonuni deb nomlanadigan video orqali ham tanishsa bo'ladi. Bu qonun o'zi barcha dinlarda, muqaddas manbalarda, turli asarlarda u yoki bu shaklda taqdim qilinib kelingan va xalq ichida ham mahkam o'rnashgan, masalan, nimani eksang shuni o'rasan, birovga choh qazisang o'zing unga tushasan va hokazo maqollarni shu olamning tayanch qonuni amaldagi ishini yaqqol dalil sifatida qabul qilish mumkin. Endi javobni tinglashdan oldin boshida o'zingizga ham savol berib ko'ring. Biroz mulohaza yuritib ko'ring. Men o'zim ham hayotimda nimani yoki kimni yoqtirmayman? Nega meni ichimda o'z hayotimni zaharlaydigan shunchalik ko'p davolarim, shikoyatlarim, salbiy fikrlarim, tuyg'ularim bor? Nimadan doim noroziman? Va javobiga keladigan bo'lsak, ma'lumki, bu olam energiya olami hamda butun koinot vibratsiya qiladi, tebranadi. Olamning ilk harakati ham aslida mana shu tebranishlardan boshlangan, ya'ni ma'lum harakatlardan. Va har bir insonning baxti yo baxtsizligiga eng birinchi sabab ham o'sha harakat yoki sabab va oqibatlarning ilohiy qonuni bo'lgan. Ya'ni sabab va oqibat qonuni eng oddiy mazmuni, asl mohiyati bu harakat degani. Shu bilan birga harakat tushunchasi juda keng va katta yon tarkibni o'z ichiga oladi. Ya'ni har bir harakatning unga olib kelgan o'tmish bor, undan kelib chiqadigan kelajagi bor. Harakatdan oldin har doim uni keltirib chiqargan istak va unga yo'nalish bergan fikr keladi. Har bir harakat cheksiz sabab va oqibatlar zanjirining bog'ini. Va bu cheksiz zanjirning har bir bog'ini 3 ta narsadan iborat. Istak, fikrlar va harakatlar. Istak fikrni keltirib chiqaradi, fikr harakatda gavdalanadi. Va demak, birinchidan har bir insonning qismati baxtli bo'lishi yoki omadsizligi aynan o'sha uni oldingi hayotlardan to'plaganlariga bog'liq. Va sabab hamda oqibat qonuni yoki boshqacha nomi koinot darajasidagi adolat qonuni har kimni biror narsani o'rganishi yoki biror narsani kechirishi majbur bo'lgan sharoitga solib qo'yadi. Insonga albatta iroda erkinligi va yo'lning to'g'riligi yoki noto'g'riligiga ishora qilib turuvchi yordamchi asbob yurak berilgan. Shu sababli insonlar doimo o'zlarining yuqori va qo'yi tabiatlarining buyruqlari o'rtasida tanlov qilib, butun umri davomida o'zgarib turadilar. Bir hayotiy misol keltiradigan bo'lsak, albatta bunday misollarni hozirda ko'plab regressolog shifokorlarning asarlarida ham topish mumkin, lekin hayot qonunlarini bilmaydiganlarga go'yo mo'jiza bo'lib ko'rinadigan voqealarni ko'rgan tirik guvohlarning tilidan ham olingan misollar bu dunyoda yetarlicha. Xullas, Hindistonda millionlab insonlarga mo'jizalarni ko'rsatgan, shunchaki havodan narsalarni moddiylashtira oladigan, davolovchi, ruhan o'sishda yo'l yo'riq ko'rsatuvchi Sai Baba ismli bir ajoyib odam yashagan. Uni oldiga butun dunyodan prezidentlar, katta insonlar, ishbilarmonlar va oddiy xalq tinmasdan kelar edi. Va bir rus diplomati tomonidan aytib berilgan hikoyada u uni oldiga bir nemis millatli do'sti bilan tashrif buyurgan edi. Va u nemis do'sti Sai Babani oldiga xotini hamda 4 yoshli o'ta kasal qizchasi bilan kelgan edi. Kasal qiz umuman kuchsiz, hatto boshini ushlay olmasdi, o'zi o'tira olmasdi, ovqatlana ham olmasdi. Va bu juftlik oldingi qatorlarda o'tirishgan bo'lsalarda, bir hafta davomida
Bir minnat diyarli barçaga yordam beruvchi Sayi baba ularni oldidan o'tib, qayrilib ham qaramagandi. 2 hafta o'tgandan keyin qizchani otasi o'zi chidolmay shunday yig'ilishlarni birida o'zini tabib oyoqlariga tashlab, undan yordam so'rab yig'lavordi. Keyin nima bo'lgandi? Bo'lganini mingdan ortiq shu yig'ilishdagi insonlar ko'rib, guvoh bo'lishdi. Sayi baba qo'lini silkitib, bo'shliqda ekranni hosil qiladi. Va barcha inson xuddi kinolentada ko'ra oladigan bir qator kadrlarni ularga namoyish qila boshladi. Va bu kadrlarda mana shu kasal qiz o'tmishdagi hayotida bir fashist ofitseri bo'lganini hamda yuzlab go'daklarni o'limiga sababchi ekanligini ko'rsatdi. Va bu degani hozirgi hayotda endi u sabab va oqibat qonuniga ko'ra endi shunday umrini kasal holda o'tkazishi va qalbini shu tarzda davolashi lozim bo'ladi. Endi keyingi sabab haqida gapiradigan bo'lsak, bu fikr. Fikr hayot qonunlari bilan to'g'ri mos ravishda shakllanishi kerak va har bir fikrning yo'ldoshi bor va bu hissiyot. Bu yerda yana bir ilohiy qonunga duch kelamiz. Hammamizga ma'lum bo'lgan jalb qilish qonuni. Ya'ni bu sababga ham misol keltiradigan bo'lsak, masalan, yoningizda yoqtirmaydigan qo'shningiz yashaydi. Va siz o inson haqida doim salbiy fikr yuritasiz. Salbiy fikr xuddi shunday salbiy fikrni o'ziga albatta tortadi. Va bu qo'shni ham sizga nisbatan albatta salbiy munosabatda bo'lishni boshlaydi. Masalan, salom alik qilmasligi mumkin. Siz unga biron bir zarar ish qilmagan bo'lsangiz ham, azor bermagan bo'lsangiz ham, lekin bir narsani o'ylash his qilish ham yoki biron oddiy narsalarni qilmaslik ham harakat. Va bu misolda qo'shni yaxshi emas degan bir salbiy fikringiz hamda negativ salbiy hissiyot mana shunday bir holatni oqibatni yaratdi. Ko'rinib turibdiki, aynan fikrlar, his-tuyg'ular har birimizni taqdirimizni yaratadigan vositalardir. Va nega odamlar baxtsiz degan savolga javob shundaki, mana shu hayotimizni bunyod qiladigan, yaratadigan vositalarimiz nuqul baxtsiz yoki salbiy narsalar bilan to'ldirilgan, to'lgan. Ular esa o'z navbatda tayanch, sabab va oqibat qonunini doimiy ravishda qo'zg'atib turadi. Fikr aslida esa insonning xizmatkori. Fikrni ham xizmatkor singari unga ma'lum bir ko'rsatmalar bilan biror bir aniq narsa, aniq maqsad uchun yuborish mumkin. Koinotga yuborilgan kuchli, to'ydirilgan fikrlar albatta yana qaytib keladi. Shuning uchun har birimiz yaratilgan va olamda o'sib kuchga to'ladigan har bir yaxshi fikrdan xursand bo'lishni va o'zimizni keraksiz fikrlardan ehtiyotkorlik bilan himoya qilishni o'rganishimiz mumkin va kerak. Biz olamga bergan va o'zimiz haqimizda o'ylaydigan barcha narsalar hayotimizda ro'yobga chiqadi. Hayotimizda sodir bo'layotgan hamma narsa uchun biz insonlar javobgarmiz. Va aynan mana shu keng fikrlaydigan ong, koinot qonunlarini tushunish va ularni hayotda qo'llash insonga chiroyli, baxtli taqdir egasiga aylanishga imkon beradi. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatida sizlarni albatta kutib qolamiz. Agar qiziqish uyg'otgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Qiziqarli sharhlaringizni yozib qoldiring va videolarimizni kuzatib boring.